نعم بلا مناصبات ما تيحش، لكن مي كتقول لك انا سبتاب غامخور ليك خصي يوق خاطر بروجر اغرياب تديش سيام مي خبالي قلال ميما بندان وزمنيام جاخلم جقاتب لكن أزجر أول ما يمان بنا سبب نما نما قصة أزجر ما أجر دسس حقيقة تنها أزجرش نستسينجس عند قرار قبول قلشينجس كيرك مي خاركنا أتانمجا أز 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 دا مي خبال بولشنا أورجنا ما و أشا خار دايم خاركنا أتانمجس يجون نما در kichkina nimadir qilishga harakat qiling. Oyjon, choy damlab beraymi? Choy ichgisi kelyaptimi? Faqat diqqat bilan e'tibor bering. Qanday choy ichadi oyingiz? Ko'k choymi, qora choymi? Achchiqmi yoki yengilmi? Mana shu tomonlarga e'tibor qaratishingizni va asta-sekin, asta-sekin qadam tashlashni boshlashingizni maslahat beraman. Bor-bor ongingiz mana shu narsaga o'rganib qoladi. Chunki biz doim qilgan, tashlagan kichik-kichik-kichik qadamlarimiz asta-sekin bu odatga aylanib qoladi. Va ana o'sha odatga aylangan vaqtida siz onangizni yonidagi g'amxo'r so'zini unchalik yaxshi ko'rmayman, mehribon farzandiga aylanasiz. Kichik-kichik qadamlarni tashlashni boshlasangiz bo'ladi.